Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Do'stlar, mana obyektimizni yopishtirish ishlari davom etyapti. Chekkalarini yopishtirib chiqdik, polni ramka qilib. 4 qator tepaga, 4 qator pastga, ikki yonboshiga 40 cm dan 38 cm dan ekan. G'ishimizning razmeri 7 ga 25 bo'ldi. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Juda go'zal chiqyapti. Xudo xolasa bitgandan keyin yana bitta video obzor qilib tashlab beramiz, ko'rasizlar. Hozir endi vaqt bo'lmagani uchun endi mana kech qolib ketdik ancha. Sekin-sekin video qilib chiqaryapmiz. Xudo xolasa hammasi cho'tki chiqyapti. Mana ramkalari tayyor, hamma joyidagi. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Mana bu taraflar ham tayyor uje. Hamma yo'g'ini ramkalarni chiqarib bo'ldik. Endi ichiga xudo xolasa qaymoq svet bilan so'z rangda oranjeviydi qo'shib uzor chiqaramiz. Xudo xolasa uni ham yopishtirib video qilib joylaymiz kanalimizga do'stlar. Bizdan uzoqlashmanglar. Videolar yoqayotgan bo'lsa like bosib qo'yinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'yishlaringiz mumkin do'stlar. Kimgadir gipki kamen kerak bo'lsa yoki shu biznesni boshlamoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Bemalol 99 kodi bilan 127 43 31 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin do'stlar. Bemalol bizni kuzatishda davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.